Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli Bozor TV kanal obunachilari. Bugungi obyektimiz juda ham qiziqarli bo'ladi o'rtoqlar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Siz uchun eng zo'r hovlini ko'rsatib beramiz. Hovlimiz ikkita zonaga ajratilgan: orqa hovlisi va oldi hovlisi. Orqa hovlisida oilaviy dam olish uchun mana shunday katta bassenlari, yozgi oshxonalari va tapchanlari joylashgan. Ikkita ko'chaga qaragan hovli. Nag tomonida ham ko'chasi bor va oldi tomonida ham ko'chasi bor. 8 sotuvli 8 ta xonadan iborat bo'lgan hovli Uch Qahramon postidan 4 km 5 km o'tganda joylashgan. Narxni video davomida aytib o'taman. Oldin bitta ko'ringlar o'rtoqlar, uyga qanaqa mehnatlar sarflangani, qanaqa mehnatlar berilgani bitta ko'ringlar. Yozgi oshxonalari mana shunday ko'rinishga, hamma sharoitlari yetarli. O'choq, qozon, desam, barbekyu, bu yerda gaz plitalari, bu yerda duxovkalar, hamma sharoitlar yetarli holatdagi katta yozgi oshxona bo'yapti. Endi bo'lsa o'rtoqlar, bu yerda mana shunday dam olish o'tiradigan kattagina mana shunday tapchan desak ham bo'ladi. Oilaviy bemalol bu yerda dam o'tib o'tira olasiz. Farzandingiz cho'milib turganda bu yerda ko'rib turish imkoniyati ham bor. Demak, hurmatli mijozlar, orqa hovlisini ko'rib bo'ldik. Bu odamlar ruxsatkadan chiqarilgan hovli. Narxini o'rtoqlar bomba narx, ya'ni o'tib beradigan joylari bo'ladi, video davomida aytib o'tamiz. Bu yerda mana alohida yozgi stol stullari ham qilingan ekan. Bu yerda darvozadan kirsanglar ham mashina qo'yish uchun yo tapchanli sharoitlar usti naveslar bilan yopib qo'yilgan. Qani ketdik aziz, bu yer burchakda dushlar ham bor ekan. Asosiy hovlimizga o'tamiz. Kelinglar. Mana hurmatli mijozlar, hovlimizga o'tdik. Bu yerda fasadini ko'ringlar. Travertindan juda ham chiroyli fasad qilingan. 8 sotuvli hovli. Bu hovlini ko'rib o'rtoqlar birinchi miyam kelgan fikr: sharoitlari zo'r ekan, nimaga yashamayapti degan. O'rtoqlar, o'zlari uchun qurilgan, ma'lum bir sabablarga ko'ra sotilayotgan ekan. Lekin bu uyni olgan odam baraka topadi o'rtoqlar. Mana zelenli zonalari, kiruvchi darvozaxonaga 4 ta 5 ta mashina bemalol sig'adi. Endi 5 metr bo'lganligi uchun yonma-yon mashinalar ham qo'ysanglar bo'ladi. Mana bu yer tomonda burchakda tapchanlari ham bor. Kirish asosiy binomizga kirib ketish mana shunaqa darvozalar, eshiklari qilingan. Hovlisi juda ham zo'r. Orqa hovliga mana ko'rasizlar, bu yerdan o'tadigan eshikchasi bor ekan, orqa hovliga o'tadigan eshikchalari bor. Demak, qani ketdik, ichkariga kirishni boshlaymiz. Hurmatli mijozlar, bizni qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirasiz degan umiddamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mana hurmatli mijozlar, havas qilyapsizlarmi? Juda ham zo'r dizayn. Mana katta koridor kirishimiz bilan ro'parada zinalarimiz, ajoyib bir ko'rinishga ega katta lyustralarimiz ilingan, mozaika oynalardan, ko'zguradan juda ham ko'p foydalanilgan uyimizni ancha ochyapti. Neoklassik uslubidan ta'mirdan chiqarilgan, sizlarga yoqadigan zo'r stilda qilingan podval ham katta podval. Kirishimizda o'ng tomonda baland eshiklar orqali mehmonxonamizga o'tiladi. Chap tomonda oshxonamiz joylashgan, bu yerda bo'lsa yotoqxonamiz joylashgan. Ro'parada sanozelimiz bilan chiqardimiz va podvallarimizda bolalar uchun kinoteatrlar o'ynaydigan joylar bor. O'ng tomondagi mehmonxonadan boshlaymiz. Bismillahir rohmanir rohim. Hurmatli mijozlar, ko'ringlar o'rtoqlar. O'zbek o'rtoqlar eng ko'p pulini mehmonxonaga sarflaydi desa, ishonaveringlar. Ko'rasizlarmi? Sharoitlarni, stol-stullarni dodasi, qimmatlari. Bu yerda mana kamenli zona, iskustinli kamen, bu yerda mana orqasida bo'lsa ventianka, ikkita tomonda ko'zgular, katta LG televizor, konditsionerlar o'rnatilgan, pardalar, lyustralar, hammasi bir-biriga yarashgan holatda juda ham chiroyli turibdi. Havas qilganlar inshaalloh mana shunday chiroyli bejirim hovlilar nasib qilsin. Shu naqa hovlilardan qori-qoriyalar, Allohning do'stlari, yaxshi insonlar, xalqimizga, elimizga foydasi yetgan yaxshi insonlar yetishib chiqsin. Bu yerda divan zona, yumshoq divan zona, bu yerda stol stul zonalarga ajratilgan, orqasi mana shunday chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan xonamiz. Qani boshladik, keyingi xonalarga o'tamiz. Albatta bizni qo'llab-quvvatlab kommentariyada inshaalloh deb yozib qoldiring. Sizlarga ham mana shunaqa chiroyli uylar nasib qilsin degan umiddamiz. Demak, kelganimizda bu yerda mana shkaflarni, prixvoshka shkaflarni ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi va oshxonaga o'tamiz. Oshxona o'tganimizda chap tomonda mana shunday oshxona mebellarimiz uglovoy tarzda joylashtirib chiqilgan, gaz plitali kottasidan o'rnatilgan. Bu yerda mana bu narsani ko'ringlar, yaqinroq kelsangiz. Moyka bilan mana bu stolichnica bitta bo'lgan. Ko'rasizlarmi? Bitta qilib yuborilgan ekan. Moykani alohida qo'yilmagan. Qoyil. Bunaqasini birinchi marta ko'rishim, men o'zim faoliyatim davomida. Vitishkalari, bu yerda duxovka, hamma texnikalari bor. Olasiz, yashaysiz, ortiqchasi qo'ydingiz bo'lmaydi o'rtoqlar. Eng yoqqan tomoni basseyndan boshladik, basseyni mazza ekanligan. Bu yerda astrovka, stol stul, choy ichish sharoitlari qilingan. Biroz oshxona kichik bo'lib qolibdi, lekin mayli.
asosiy oshxonani e'tiborini orqa hovlisidagi oshxonaga e'tibor berishgan ekan, chunki u yerda hamma sharoit yetarli. Endi bu yerga marhamat qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Otaxon onaxonlarimiz zinadan chiqib tushishga qiynalganliklari uchun bu yerda yotoqxona qilib berilgan. Mana shunday katta xona, bemalol garchilik, hamma mebellari komplekt holatda. Gullarni ko'rasizlarmi? Mana shu dizaynga moslab chiroyli gullar tanlangan. Juda ham chiroyli. Havas qilsa arzigulik xonadon bo'libdi. Maraz. Ustalarni ko'rdilar, ko'rmasin. Kim nima niyatda, yaxshi niyatda qurgan bo'lsa, o'sha niyatlariga yetib, bu uyni olgan odam baraka topsin. Ikkinchi qavatimizdagi xonalarni ham ko'rsatib beramiz. Undan olib bitta podvalimizni ko'rsataylik. Eng qizig'i o'rtoqlar, ikkinchi qavatda bitta xonamiz bor. Uni ko'rib vaqti hayron qolasizlar. Albatta videoni o'tkazib yormanglar, oxirigacha ko'ringlar. Sizlarga eng qiziqarlilari hali oldinda. Podvalga tushganimizda, hurmatli mijozlar, yozda qishki kiyimlar, qishda yozgi kiyimlar saqlash uchun mana shunday razdijnoy oynali shkaflar o'rnatilgan. Shkaflarimiz bu yerda ham bor, kelinglar-da. Bu yerda ham hamma yo'q shkaf, zinantegin to'liq shkaflar, tortmalar, hamma narsalarni o'ylab plan qilingan. Bu yerda ham mana kladovka uchun joylar qilib qo'yilgan ekan. Sharoitlari juda ham zo'r. Endi o'ng tomondagi xonadan boshlaymiz. Endi bu yerni kladovka sifatida hozircha ishlatishyapti, lekin bu aslida bitta game zona, ya'ni farzandlaringiz o'ynash uchun bu yerda sharoitlar qilingan PlayStation zona qolinsa bo'ladi. Ichkarisida bo'lsa katta katelning xona, hamma uyimizni katyollari shu yoqqa joylashtirilgan mana. Katta ikkita dux konturli katyol, bollerlar ham santexnika ishlari qoyilmaqom tarzda bajarib qo'yilgan. Hozir kerak emas narsalarni bu yerda saqlashyapti, lekin bu uyda o'rtoqlar yashalmagan ekan, deyarli yashalmagan ekan bu yerda. Hurmatli mijozlar, bu yoqqa o'tganimizda, hurmatli mijozlar, mana katta kinoteatrni ko'rishingiz mumkin. Bu yoqqa televizorni o'rnatib, bu yoqda divanni ko'rasizlar, katta divan qo'yilgan, devorlari attachento qilingan, qoyil. Patologlargacha attachento qilib boribdi. Inshaalloh hammamizga mana shunaqa chiroyli shinam xonadonlar nasib qilsin o'rtoqlar. Kichik qavatga chiqamiz. Chiqurishimizda o'rtoqlar, ikkinchi qavatimizda mana shunday katta lyustrani ko'rishingiz mumkin bo'ladi va mozaika oynalarimiz, soat o'rnatilgan. Va katta koridor ikkinchi qavatimizda. Ikkinchi qavatimiz o'zida o'rtoqlar, xonalarni sanab o'tamiz. Birinchi kattalar yotoqxonasi, bu yerda namozxona va o'g'il bolalar yotoqxonasi joylashgan. Bu yerda kattalar yotoqxonasi yana bitta va bu yerda mehmonxona va yotoqxonalar joylashgan. Kelib bu tomondan boshlaymiz. Yo'q o'tganimizda, hurmatli mijozlar, mehmonxona ko'rasizlar, hamma sharoitlarga ega bo'lgan mehmonxona bo'yapti. Dizaynlari neoklassik uslubdagi mebellar, stol-stullar ishlatilgan. Bu yerda mana shkaflari, pardalari yarashib turibdi. Razdijnoy eshigimiz va bu eshik orqali yoqqa yotoqxonaga o'tilar ekan. Hurmatli mijozlar, bu videoda ham aytib, prvoy efir qilganimizda ham aytib o'tdik. Mening fikrimcha, bunaqa yotoqxona bilan mehmonxonani bu oynali eshik orqali bog'lash kerak emas deb o'ylayman. Nimagaki, mana ko'rasizlar, hozir yopaman, ko'rasizlar. Yopganimizda ko'rinib turibdi mana. Men u tomonni ko'raman, sizlar bu tomonni ko'rasizlar. Bu narsa menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Bu yerga parda qo'yib yuborish kerak endi. Parda qo'yib yuborish kerak, chunki mehmonxona bilan mehmonxonada har xil odam bo'ladi, bu yerda bo'lsa uy egalari bo'lishi mumkin. Lekin bitta opamiz aytishdi, kommentariyada yozishdi, bu xonalar, bu xona, ya'ni yotoqxona bilan bu yer mehmonxona faqat mehmonlar uchun qilingan, ya'ni bu yerga uy egalari kirmaydi, boshqa kirmaydi. Uzoqdan yoki chet eldan mehmoningiz kelib qolsa, bu yerga o'zi joylashib oladi, yotoqxonasi ham o'zining ichida, mehmonxonasi ham o'zining ichida, bu yerda sanuzeli ham o'zining ichida degan fikrni aytishdi. U gapda ham jon bor, lekin to'g'ri. Agar mehmonlar uchun ajratilgan bo'lsa, xuddi shunaqa bo'ladi va katta sanuzelga marhamat qilaydi. Sanuzelning kattaligidan ikkita rakvina qilinib qaragan. Hamma sharoitlar yetarli edi. Kir yuvish mashinasi, polkali, aristonli, unitaz, dushovaya kabina va ikkita rakvina. Qoyil.
kattaligini. Mana shuni o'zi bitta kvartira, kichkina kvartira bo'lib qoladi-ya. Keyingi xonalarga o'tamiz, hurmatli mijozlar. Niyat qilayotganlar nasib qilsin deb bitta layk bosib qo'yamiz. Zinadan chiqamiz, chap tomondagi xonamiz ota-onalar yotoqxonasi. Mana kiringlar. Dizaynni ko'ringlar o'rtoqlar. Вообще zo'rmi? Juda ham shikarni. Ranglar juda mos tushgan. Bu yerda o'tirib olib telefon chiqib qolsa bo'lar ekan. Bir narsalarni o'ylab o'tirsangiz bo'ladi. Bu yerda mana divanlari rangi ko'k rang, ko'k rang, hamma yoq pardalar ko'k rang, bir-biriga yarashib turibdi. Juda ham zo'r. Bu uyda juda ham ko'p narsa, ya'ni mebelchiligiga bog'liq bo'lib qolgan. Mebelchilik, yog'och, zinachilik hammasi ko'proq e'tibor berilgan mebellarga. Demak, bu yon tomondagi xonalarni ko'rib chiqdik. Endi bu yerdagi xonamizni ham ko'rsatamiz. Ota-ona yotoqxonasi. Ko'rasizlar, hamma sharoitlar yetarli. Va keyingi xonaga o'tamiz. Namozxona. Ana bu yerda namozxonasi. Hovlisiga qaragan oynalari bor. Sifatli chiroyli obo'ylar. Va bolalar yotoqxonasini ko'rsatamiz. Bu yerda mana bolalar yotoqxonasi. Mana shunday ko'rinishga ega. Shkaflari, bu yerda dars qilish uchun sharoitlari yetarli holatda. Hurmatli mijozlar, Qahramon postidan 4 km o'tganda 8 ta xonadan iborat bo'lgan basseynlari, 3 turli katta hovlilari, binolari bilan mana shu uyimiz mebel texnikalari bilan sotilyapti. 570 ming narx qo'yilyapti. Kelishtirib o'tib beradigan joylar bor. Albatta telefon qilinglar. Uyimiz yoqqan bo'lsa videoga like bosib qo'yinglar. Bu yerda sanozelimiz bor. Ikkinchi qatimiz umumiy hisoblangan. E'tibor uchun rahmat. Hammaga salomatlik tilaymiz.